assalomu alaykum art tv telekanalining muxlislari sizlar bilan yana bir bor bugungi dasturimiz orqali diydorlashib turganimizdan mamnunmiz shu diydor hammamizga yana bir bor muborak bo'lsin bugungi ko'rsatuvimizda biz parapsixolog italiya xalabadan boylik va kambag'allik haqidagi fikrlarini eshitamiz biz bilan qoling art tv telekanali faqat siz uchun taliya xush kelibsiz dasturimizga assalomu alaykum nodira opa vaalaykum assalom taliya o'tgan dasturlarimizda siz bilan ishonch insonning hayotini boshqaradi dedingiz kambag'al inson kambag'al bo'lishni istaydimi kambag'al inson kambag'al bo'lishni istamasligi mumkin lekin boy bo'lishiga ishonmaydi agar u boy bo'lishiga ishonsa u albatta boy bo'ladi avvalambor har bir inson bu dunyoga ulg'ayish uchun kelgan boy bo'lmagan kambag'al asli bu o'zi negativ so'zmi bu so'zni aytishni istamayman shuning uchun boy emas deb aytay boy emas inson lekin bu so'z bizni lug'atimizda bor boy kambag'al degan so'z to'g'ri kambag'al degan so'z lug'atda bor lekin oldin bir ko'rsatuvimizda man sizga so'zlar vibratsiyasini eslatgan edim man har bir og'zimdan chiqadigan so'zni vibratsiyasini juda kuchli sezaman shuning uchun bunaqa so'zlarni aytmaslikka harakat qilaman man bu narsani tagiga yetganimda nega man shuncha harakat qilsam ham hech bir davlatga yolchimagan ekanligimni tushunib yetgan edim va undan keyin nafaqat fikrlash qobiliyatimni va so'zlarimni pozitiv tomonga o'zgartirgan edim o'zim oddiy oiladan chiqqanligim uchun oddiy ishchilar oilasidan chiqqanligim uchun man ham juda tezroq boy bo'lishga intilganman lekin uyimizda oilamizdagi gaplar so'zlarni no orqasida menda ham juda katta to'siqlar bo'lgan bugungi kunga kelib xudoga shukr, o'zimni maktabim bor butun dunyoga taniqli insonman lekin bu ham oson bo'lmagan har bir inson bu dunyoda ulg'ayishi kerakligi sabab men ham ulg'ayishga intilganman va ulg'ayishni eng oson yo'li avvalambor o'sha davlatni o'sha boylikni qabul qila ola bilish o'sha davlat o'sha boylikka loyiqligingizni tushuna bilish qachonki siz davlatga pulga katta pulga loyiqligingizni tushunsangiz u holda katta pul albatta keladi biz o'zimiz uzımız, o'zimizni fikrimiz so'zlarimiz orqali hayotimizga tortib kelamiz bunday holatlarni to'g'ri har bir inson ulg'ayishi kerak biz davlat uchun intilishimiz kerak ya'ni qadam tashlab harakat qilishimiz kerak boy emas inson qadam tashlagisi kelmaydi uni o'rniga birov qadam tashlashni istaydi boy odam esa qadamni o'zi tashlaydi ko'pchilik mani oldimga sessiyaga kelgan odamlar aytadi talya mana shu yerda man, man o'ylashimcha boylar ishlamaydi boylar uchun ishlashadi deb bu gap noto'g'ri man juda katta boylarni taniyman ularni grafigi bir yil oldinga tuziladi ular o'z ustidan shu darajada ishlaydi o'zingiz o'ylab qarangda zavod fabrikalarni boshqarish osonmi vaqti kelsa ikkita ishchini boshqara olmay qoladi odam bu yerda yuzlab ishchilar ya'ni o'sha boylar qo'l mehnati bilan ishlamasa ham ong mehnati bilan ishlashadi ong mehnati bilan har bir soati yo'q soati demayman har bir minutini narxini bilishadi ya'ni o'sha minutda o'ylagan o'y fikr hayollari ertangi kunini yaratishini bilishadi bir minutda bir millionlik g'oya yaratishi mumkin bu ish emasmi bu ham ish ya'ni o'sha g'oyani yaratishni o'zi emas u g'oyani shakllantirish u g'oyani kelib chiqarish amalga oshirish amalga oshirish buni orqasida juda katta mehnat turadi to'g'ri ongli mehnat lekin juda katta mehnat men yaqindagina bill geytsni hayotini o'qib chiqdim juda yaxshi ko'raman boy odamlarni hayotini o'qishni nega deganda boylarga o'xshab fikrlashni isteyman. qani shu boy qanday fikrlaydi boylar global fikrlaydi ya'ni chegarasiz fikrlaydi Ularning fikrini chegarasi yo'q bill Gates juda katta firmalarni boshqaradi oziq ovqatdan tortib magazin kompyuter hamma narsa bor uni uni faoliyatini ichida ya'ni juda ko'p insonlar ishlaydi uni qo'lida bu insonlarni hammasini ishlata bilish bu oson emas bu katta insonlar boy insonlar har bir qadami oldindan tuzilgan bo'ladi har bir qadamini oldindan rejalashtirgan bo'ladi shuning uchun ularda puldan qo'rquv bo'lmaydi chunki ular hamisha millionlik g'oyalarga boy bo'lishadi va millionlik g'oyalarni amalga oshirishga intilishadi ya'ni ulg'ayishga o'sishga intilishadi shu kambag'al bilan boyning o'rtasidagi farq chunki boy emas odam o'zi ishlashni yoqtirmaydi ulg'ayishni yoqtirmaydi uni o'rniga birov ishlashini yoqtiradi u holda u inson albatta boy bo'la olmaydi bu birinchidan ikkinchidan boy emas inson boylikka loyiqligini tushunib yetmaydi u uchun boylik yetib bo'lmaydigan narsa hisoblanadi u katta puldan qo'rqadi chunki katta pulda mehnat bor deb o'ylaydi lekin u qo'l mehnati bilan ong mehnatini adashtiradi <coughs> <coughs> bilasizmi man bu fikringizga qarshiman chunki man kambag'al insonlarni bilaman <coughs> mehnat qilishadi qora terga botib ertadan qora kechgacha mehnat qilishadi ammo kosasi oqarmaydi bunga nima deysiz bunga siz qanday fikr bildirasiz kosasi oqarmasligini sababi u boy bo'la olishiga ishonmaydi siz u insonlar bilan gaplashib ko'rganmisiz ular nima deydi man ertadan kechgacha ishlayman lekin kam pul topaman ro'zg'orimni boq olmayman biri bolalarimni biriga yetsa biriga yetmaydi chunki <laughs> oilasi ko'p bo'lishi mumkin ya'ni beshta oltita bolaboa shu so'zlar nimani orqasidan kelib chiqyapti ishonchsizlikni demoqchimisiz ishonchsizlikni orqasidan to'g'ri birinchidan ikkinchidan u boqa olmasligiga ishonyapti va buni so'zi bilan tasdiqlayapti u kosasi oqarmasligiga ishonyapti va buni so'zi bilan tasdiqlayapti albatta oqarmaydi albatta boy bo'lmaydi qanaqasiga u boy bo'ladi qanaqasiga uni bolalari qorni to'yib ovqat yeydi man o'zim oddiy oiladan chiqqanman aytdim sizga mani ham oilamda bunaqa gaplar ko'p bo'lgan biz oltita farzand bu so'zlarni men ko'p eshitganman lekin qachongina menga yetadi va men orttira olaman men yig'a olaman men ko'proq topa olaman men bunga ishonaman meni qo'limdan keladi deb yig'lashni bas qilib aql bilan ishlashni boshlaganimda qo'lim pul ko'rdi va bugungi kunda meni qo'limdagi ishchilarim ham meni orqamdan pul topadi balki fikringiz to'g'ridir lekin hayot yashash muhiti mm -hmm. har bir davlatda har xil mm -hmm. qaysidir davlatda ishlamasdan ham pul topish mumkin mm -hmm. nafaqalar juda ham yaxshi mm -hmm. bizada nafaqalar past misol uchun shunday oilalar bor faqat nafaqaga kun ko'radigan oilalar bor ularni kim majbur qiladi nafaqaga kun ko'rishga mana chet ellarda nafaqaga mana ayol kishi oltmish besh yoshda chiqadi erkak kishi yetmish yoshga kirib nafaqaga chiqadi nafaqaga chiqqandan keyin ham ular ishlashni davom ettiradi nega uyda o'tirsam deydi men zerikaman uyda o'tirsam cho'kib qolaman deydi men uyda o'tirishni tasavvur qila olmayman deydi haligi yoshi ulug' nafaqador insonlar chunki ular butun umr siz aytgandek mehnat qilib mehnatini orqasidan yashab o'rganishgan chet ellarda oson deb o'ylasangiz bu xato chet ellardagilar minutga qarab ishlaydi misoliga man hozir o'zbekistondaman e'tibor beryapman ko'pchilik ishlamaydi vaqtini bo'sh o'tqizdiradi <laughs> agar u insonlar o'sha vaqtini qadrini bilganda edi chunki vaqt bu o'zi juda ham qadrli narsa pulga sotib ola olmaysiz vaqtingizni hech qaysi oltin brilliantlarga ham bermaydi vaqtingizni qaytarib kechagi kun qaytib kelmaydi lekin kechagi kundan unumsiz foydalangan odam u na vaqtini na kunini qiymatini biladi chet elda esa inson har bir vaqtidan unumli foydalanadi minutidan soatidan unumli foydalanadi o'sha ish yo'q deb o'tirgan odam aslida ish ko'p mening oldimga yaqinda o'zbekistondan bir yigit keldi sessiyaga ish yo'q rossiyaga borib ishlab keldim deport bilan keldim o'zbekistonda ish yo'q ish yo'q ish yo'q ish ko'p degan narsaga ishontirishim oson bo'lmadi lekin ish ko'p pul ko'p pul qilsa bo'ladi ishlab topsa bo'ladi degan ishonchga ishonganidan so'ng qayerdandir unga proyektlar kela boshladi qayerdandir o'zi remont qilar ekan bir pasni ichida dollarlik mijozlar keldi ya'ni u faqat yo'lni ko'ra oldi men unga yo'lni ko'rsatdim u yo'lni ko'rdi yo'lni topa oldi chunki yo'q degan odam yo'lni qidirmaydi u yo'lni yo'qligiga ishonadi va u o'sha yo'lni qidirmaydi bor degan odam imkon qidiradi va o'sha yo'lni topadi va albatta u yo'li uni ulg'ayishiga o'sishiga olib keladi va boylik sari eshiklar ochiladi shuning uchun yo'q demasdan harakat qilib ko'raman balkim toparman degan ishonch yaxshiroq ishlaydi yo'q degan inson harakat ham qilmaydi unda menga ham bitta yo'l <laughs> ko'rsating <laughs> mart oyida edi mart oyida man uh, respublika ichki ishlar bosh boshqarmasiga yomg'irdagi go'zal nomli kino ssenariyni berdim bu ssenariy ayollar narkomaniyasiga qarshi <laughs> kurashish to'g'risida va mani ssenariyim yoqdi ularga hech qanday siyosiy xato yo'q bemalol kino ishlasak bo'ladi deb manga rozilik xati berishdi bu filmni biz ichki ishlar vazirligi bilan birga olishni rejalashtirdik ammo filmni tasvirga olish uchun biz pul topa olmayapmiz. Mm -hmm. bizga 200-300 million pul kerak mm -hmm. bilasiz filmni xarajatlari bo'ladi ana shu mm -hmm. xarajatlarni qoplash uchun yo'llarni topdingizmi xatlar bilan murojaat qildim mm homiylik -hmm. yordami so'rab ammo mm -hmm. menga berilgan javoblar salbiy mm -hmm. bunday holatlar ham bo'lishi mumkin bunday holatlarda hali vaqt soati kelmagan bo'lishi mumkin birinchidan ikkinchidan agar <laughs> reja to'g'ri bo'lsa yo'l topilishiga man ishonaman hozir topilmasa sal keyinroq topilishiga ishonaman misoliga hamma narsa sizni qanchalik qilgan harakatingizga bog'liq agar <laughs> siz chin dildan ishonib harakat qilsangiz albatta rejangiz amalga oshadi agar <laughs> chin dildan harakat qilsangiz yana ozgina sabr qilib harakatingizni davom ettirsangiz albatta homiy topa olasiz man bunga ishonaman chunki man o'zim ham bir xil vaqtlar istagan narsamni tezda ololmayman lekin o'shanda man tushunib yetamanki demak man istagan narsa juda katta aravaga yuk shuning uchun asta asta kelyapti chunki u katta to'g'ri bir hisobdan gapingiz. chunki u katta demak kutishga majburmanmi yo'q siz harakat qiling kutmang chunki kutish bu harakatsizlikka kiradi kutish harakat yo'q a siz kutmang siz harakat qiling agar bunga katta mablag' kerak bo'lsa katta narsa asta keladi chunki o'zingizni kattalikka loyiqligingizni tan olishingiz kerak o'zingizni o'sha katta narsaga loyiqligingizni tan olsangiz katta narsa keladi katta narsa o'zi asta keladi chunki biz haddimiz siqqanini olamiz haddimizdan oshig'ini olib keta olmaymiz shuning uchun haddingizni kengroq qilsangiz buni ham imkonini topasiz ishoning rahmat harakat qiling rejalashtiring orqaga chekinmang albatta yechim topiladi demak xalqimizning harakatda barokat degan maqoliga amal qilish to'g'riroq bo'lar ekan sizni fikringiz bilan o'sha maqolning ortidagi ma'nolar uyg'un aslida qadimgilar hamma narsani bilishgan maqollar orqali qadimgi gaplar orqali bizga ifoda etishgan lekin biz har doim ham bu gaplarni ma'nosini tushunmaganmiz mana men sizga misol keltiraman isroilda mana dugonam mana sartaroshim kichkinagina o'ziga sartaroshxona ochib bugungi kunda juda katta sartarosh bo'lgan har bir minutini qadrlar edi va har bir minutiga qarar edi narxini bilar edi harakat qilar edi oldinga intilar edi va juda oz muddat ichida uch yil muddat ichida katta sartaroshxona ochdi o'ziga va bugungi kunda uyli joyli hamma narsali bo'ldi isroilda uyli joyli bo'lish oson emas uylar juda qimmat turadi o'zbekistonda sartaroshim bor juda yaxshi qiz yaxshi yakışık ko'raman farqini aytib beraman bu sartaroshim u sartaroshdek bo'la olmaydi ya'ni u sartaroshdek davlatga ega bo'la olmaydi chunki bu sartaroshni fikrlashi boshqacha ya'ni man bir marta sal kechikib keldim chunki ulgurmadim kechikib kelganimdan o'zim juda xijolat chekdim chunki isroildagi sartaroshim meni tarbiya qilib qo'ygan edi ozgina kechiksam meni o'rdimga boshqani olib qo'yar edi vaqtini hurmat qilar edi shuning uchun kechikmaslikka 5-10 minut oldinroq borib kutib o'tirishga harakat qilar edim Bu bo'tdi kechikib qolsam ha qisi yo'q deb meni qabul qildi to'g'ri xursand bo'ldim lekin mendan keyin kechikib kelgan odamni ham qabul qildi chunki men sartaroshxonadan chiqib pediкюrga o'tdim va o'sha şey yerda o'tirdim mendan keyingi yarim soatga kechikib keldi qabul qildi va yana ishladi aytmoqchimanki o'sha yarim soat uchun bu ayol haq olmadi kutgani uchun hech kim unga pul to'lamadi hozir siz aytishingiz mumkin nima hamma narsa pul bilan o'lchanadimi deb men bu yerda sizga hamma narsa pul bilan o'lchanadi deb emas vaqtni qadri pul bilan o'lchanishini aytmoqchiman ishlagan odam haq topishi kerak haq topadigan odam vaqtini qadrini bilishi kerak va bu sartaroshim o'zbekistonlik juda ajoyib qiz ishiga sal kechroq ham kelaveradi ishidan sal voqtroq ham ketaveradi va bundan so'rasangiz xudo bergani qancha bersa shuncha olaman deb ortiqcha harakat qilmaydi ishonadi ya'ni mana shu bergani yetishiga ishonadi va har ikki gapni birida puli yetmasligidan noliydi bu holatda bu ayol albatta isroildagi sartaroshimdek bo'la olmaydi chunki isroildagi sartaroshim daqiqalarni qadriga yetadi daqiqalarini qadriga yetadi va o'shanday qilib o'zini mijozlarini tarbiya qiladi mijozlari kerak bo'lsa vohida kelib o'tirsin o'zbekistondagi sartaroshim bitta sochni yarim soat quritadi isroildagi sartaroshim o'n besh minut uzog'i bilan lekin natijasi ikkalasiniki bir xil bo'ladi farqi isroildagi sartaroshimni tezligida o'zbekistondagi sartaroshim vaqtini qadrini bilmasligida tushunyapsizmi pul intilganga keladi yo'l izlaganga yo'l ochiladi vaqtini qadrini bilgan vaqtni orqasidan davlatga boradi vaqtini qadrlamagan davlatsiz qoladi undan keyin peshonam shu ekan deb nolishga o'tadi shuning uchun har bir vaqtimiz qadrli bo'lsa biz vaqtimizni narxini bilsak hamma narsada reja bo'lsa 8 soat ishmi demak u ish o'tirib o'rtoqlar bilan ishchilar bilan gap sotish emas u ish sakkiz soatdan keyin nima qilsa qilsin lekin sakkiz soat vaqtda ishlasin o'shanda u inson ham davlatga erishadi ham pulga yetadi ham o'zi mehnat qiladi tushunyapsizmi rohatini ko'radi rohatini ko'radi tushunyapsizmi juda katta farq bor siz aytdingiz chet elliklarda imkoniyat katta deb yo'q imkoniyat bir xil chet elda ham o'zbekistonda ham farq o'zbekistonda vaqtni qadrini bilmaydi chet elda daqiqasini qadrlaydi shuning uchun chet elliklarda pul ko'rinadi o'zbekistonda esa pul ko'rinmaydi lekin o'zbekistonda pul juda ko'p xudoga shukr. to'kin sochin mamlakatimiz hozir shu yerdaman va men buni ko'rib turibman inson bir kunda hattoki ishlatadigan pulini bilmaydi men qayoqqa borsam chek olaman va bu cheklarni yig'ib bir haftalik rasxodimni hisoblayman chunki bu qizg'onchiqlik emas bu pulni qadrini bilish A, men ko'pchilikdan so'rasam yo'q biz oylik rasxodni ham bilmaymiz deyishadi albatta bunday odamlarda reja ham yo'q pul ham yo'q shu o'rinda bitta savol bermoqchiman pulni topish uchun istash kerakmi ishonish kerak pul kelishiga ishonish kerak o'zini majburlash kerak pulni ko'rish kerak va o'sha pul kelishiga ishonish kerak o'zini majburlab ishonish kerak chunki man boya aytganimdek oddiy oiladan chiqqanligim uchun mani ishonishim oson bo'lmagan ishonishimni oshirish uchun men harakat qilganman ishonch bilan harakat qilganman ishonch bilan harakat qilganimdan keyin men ishonganman shuning uchun katta pul topishiga ishonmagan odam ishonishini oshirish uchun ishonishi uchun harakatini kuchaytirsa natijasini ko'rib pulga ishonchi oshadi ya'ni ishonishni boshlaydi demak nafaqat pulga jamiki qilinadigan ishga ishonish kerak albatta ishonch birinchi o'rinda avvalambor <laughs> to'g'ri so'z to'g'ri fikr va oxirida ishonch birgalikda katta natijaga olib chiqadi taliya maroqli suhbatingiz uchun yana bir bor tashakkur <laughs> sog' bo'ling salomat bo'ling keyingi ko'rsatuvimizda ko'rishguncha <laughs> rahmat nodira opa hamisha sog' bo'linglar azizlar art tv orzular mamlakati biz bilan qoling va har doim boy bo'lishga harakat qiling